Да. You say slow down. I don't like to move too Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim. Bugun sizlar bilan yana Lazi psixolog. Sizlarga bugun yana foydali maslahatlarimni berib o'taman. Lazi, shu yerdamisan? Keling, dadasi. Bugungi mavzumiz qizlarni nozu joyi bo'lgan sevgi haqida. Voy, voy. Yana bitta ikkitasi ajrashib ketarkanda. Nimadir dedingizmi, dadasi? Ha, yo'q, xotin. Bos. Shunchasi ajrashdi. Yana bir ikkitasi ajrasa hech narsa qilmaydi. Qizlarjonlar, bo'ydoq erkaklarni hech qachon sevmanglar. U dovdir sizlargacha uylanmadimi? Sizlarga ham aniq uylanmaydi. Ha, biz ham bir vaqtlar dovdir edik. Lekin nimagadir uylandik. Ha? To'g'ri kelmayapti. Davom, davom. Beva erkaklarni ham sevmang. U oldingi xotinini go'rga tiqdimi? Demak, sizlarni ham tiqadi. Men qarang, shu maslahatlaringdan kimdir baxtli bo'lganmi? Qizlar, ajrashgan erkaklarni ham sevmanglar. Oldingi xotini bilan ajrashdimi, sizlar bilan ham aniq ajrashadi. Men qara, senga nimadir g'alati tuyulmayaptimi? Sen motivatsiya berganing sari ajrashishlar soni ko'payib ketyapti. Balkim lag'monchi o'z ishiga o'tarsan. Dadasi, mani biznesimga aralashmang. Hozir hammasini chayib tashlaysiz. Xotini bor erkaklarni seving. Chunki ular xotinini sevadimi? Demak, sizni ham sevadi. Если что, man ham xotinimni sevaman. Ha? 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 Ha, azizlar. Дарите женщинам цветы. Dadasi, mani прямой im rasvo qildingiz. O'zing nechta oylar rasvo qilib tashlading, bitta прямой gapirasan. E, men qarada, sen bir uzoqlarga ket, bu cho'l polgami? Ha? Hayotni noldan boshlash kerak. Qatuv patuv sotib o'zing tiklab olasan. Balki qo'y ham boqarman. Ota bobolarimiz aytishi bo'yicha eri topganida xotini ham haqqi bor ekan. Ota bobolarimiz aytishi bo'yicha pul qo'lni kiri ekan. Qachon mani ham qo'lim bir kir, iflos, bir rasvo bo'larkin? Pul odam buzadi. Siz buzilmagansiz-ku. Men odam emasman-ku. Lazi psixolog. Azizam, tur, choyga qara. Я подарю вам Лондон. Hech qachon kechirmayman. Dazmolimni topib bering. Ho, maxluq. O'zing-ku ko'ylagim kuydirgan. Shuning uchun 8-etajdan dazmol otib olish kerakmidi? O'zingni otib yubormaganimga shukur qilgin. U mani sevimli ko'ylagim edi. U mani sevimli dazmolim edi. Kechirimingizni pishirib yeng. Man ham sendan kechirim so'rayman deb o'lib turganim yo'q, tushundingmi? Man sendan ikki dunyo kechirim so'ramayman. Kechir, xotin. Yangi dazmol olib beraman. Ishtalarimni yuvib ber. Yuvib bermayman, kechirimingizni pishirib yeng. E, yuvmasang yuvma. Man ham senga hech kim deb o'lib turganim yo'q, tushundingmi? Dazmolni tushingda ko'rasan, Olib tushundingmi? berasiz, tushundingmi? Nima olib berarkanman? Oldingizmi, olib berasiz. Sana man ko'ylagimni kuydirding-ku, ha? Bilasan, 500 mingga olgandim ko'y. Ha, men asabga tegmagin. Yo'qmasang katta ko'cha uyingga bor, tushundingmi? Ey, shoshma. Bu Qo'lim boryapti. Shu joyda eslab qol. Hozir kelaman. Bo'lmagan joyda. Onasini emsin. Dorini rosa foydasi bor ekanda. Kechga yana beraman. Ana, bittasi kelyapti. Doim o'zi shunaqa qo'rqitib chiqishimiz shartmi? Oxiri bittasi yozib yuboradi, qamalib kirib ketamiz. Voy tentak, mana shunaqa qilsak trendga chiqamiz. Endi trendga chiqamiz deb peshingami, shomgami chiqarishmasa bo'ldi. Bo'ldi, kelyapti. O't, o't, o't. O'tkir ekan. Assalomu alaykum, aka. Uyingni. Tinchlikmi? Uzr, kino tortishimizda. YouTube'da kanalimiz bor, shunga savol javob qilmoqchi edik. Shuni baqirmasdan, qo'rqitmasdan aytsa bo'ladi-ku, to'g'rimi? Birinchi savol. Pulingiz dattavot kelganda birinchi bo'lib kimga telefon qilasiz? Xotinimga-da. Ikkinchi savol. Aka, ko'chada такой ishkallarda qolib ketganingizda birinchi bo'lib kimga telefon qilasiz? Au. Xotinimga? Ha, mayli. Xo'p, bu dunyoda hammadan ko'p eng yaxshi ko'rib kimni sevasiz? Xotinimni. Ha, mayli. Aka, tasavvur qiling. Uyingiz yonyapti. Hamma oila a'zolaringiz uyingiz ichida. Birinchi bo'lib kimni qutqarasiz? Xotinchasini-da. Men xotinimni sevaman. Xotinim menga yoqadi. Endi menga baribir odamlar qanday boqadi.